qilgan kiyimlarni kiyib olibsizmi? A bu etiketkasini olmabsiz-u. Yangiligi bilan sindim. Qalay dam oldingiz endi? Uyaltirmang. Sevgan qizingni olib bersam shunaqa uyda yashagan bo'larmiding? Sevgan qizimni olib bering, javob yashayman. Mana shu yerda yashaysan bitta deyapman meni. Bol, ko'tarmani onamni. Sevmay o'lay shu ham hayotmi? Orting. Sevganing bilan yashaysanmi desa, hayda. Bir kelganingda bir chiroyli eding, u aptingni qara. Hozir lo'li Maryam bo'lib qolding u. Ko'tarmani uni, G'ulom aka. Otingni esdan chiqarib qo'ydim. Dubayga olib boraman, Antaliyaga olib boraman deb aytuvdingiz. Mana senga Antaliya, mana senga Dubay, tushundingmi? Dalaga borasan, Maltaga kelasan. Dalaga borasan, Maltaga kelasan. Men ham u bir romantik videolar ko'rib xo'p degandim Instagramdagi. Undan ko'ra mahallam bosib Nodirga tegib ketsam bo'lardi. Ha, mana Sharafat opa qizini olganimda mana shunaqa joyda jashamasdim. Aldoqchi. Ishla tezroq. Sevaman, o'laman, kuyaman deysiz. Ha, sevaman Jonga tegib tozalamayman man. A, buqlarni qarang. Uy. Toza havoni direktori turdilarmi? Hozir chiqadilar, oyijon. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ichkarida qishmi qizim? Assalomu alaykum, yaxshi dam oldinglar? Nima bu ahvol? Nimami? Yoz ustidan kulyapman. Yozgi kunida 50 gradusda. Sovqatyapman. Ay, namuncha issiq buning, sovuqroq nimadir be? A, sovqatyotding-ku? To'g'ri, ichaman. A, shorti kiyib olibsanmi? Men bo'yinlarim sovqatyapti-da, qanaqadir konditsioner urdirib qo'yganman mana. Bo'ynim yaxshi ishlamayapti, qarayman. Hozir mana shunaqa qilib, bunday qilib, mana bunday qilib burilolmayapman-da, tushundingizmi? 50 gradus issiqda hozir agratda ishlashing kerak. Bor ishla. Siz ketmading, bolam? Yo'q, sovuq. Dublonkami kiyib olsammi deb o'ylayapman, sharifni tashlab. Ha, xohlasang mayka olib chiqib beraman. Yo'q, yo'q, yo'q. Kerak emas. O'zing bilasan, oxirigacha chopgin. Xo'p. Yozda uylanganlar, sizlar qanaqa bekityapsizlar, chidab bo'lmayapti-yu вообще. Tez-tez bo'ling. Dachaga borib qizlar bilan yurish ko'rsatib qo'yaman hali sizga. Abdis to'g'irlang. O'chir ovozingni. Onam keldi. Ha, kelin, bir achchiqqina ko'k choy damlangchi. Assalomu alaykum oyijon. Hozir tozalayotgandim-da. Qochi. Aya, aya, aya. Tinchlikmi? O'g'lingizdan osh qilingmi, masava qilingmi deb so'rayotgandim-da hozir. Osh qiling. Jon, osh tayyor bo'ldi. Bitta uraman, qoch. It yo'q, qo'rqib ketdi просто. Men Kushi Kumari Gupta Sehriza. Ha? Kushi Kumari Gupta Sehrizadaman. Men 5 qonundan kechdim. Nima? Tapchkamni qarang, nima deyapti? Kushi Kumari Guptani tapchkasi nima bunaqa? Nima? Ani serial ko'rmaganmiz, Ishanini. Ishani? Ha, men shu qizman. Kushi Kumari Kecha tupti. keldim Hindistondan. Bor loy yegan ozgina. Kecha keldim Hindistondan. Haydab yuborishdimi? Ha, men singlarim. Haydab yuborishdi o'zi, ha deydi. Kushi Kumari oladi. Supta. Kushi Kumari Gupta Sehrizada. Yo'q, endi sanchi Kushi Kumari tuftasan.